Now, a question that we need to ask is, what do we think of Muhammad? İndi hər birimiz and what do we think Muhammad of the Quran? Və Qur'an-ı Kerim biz üçün kim deyilən sualga cavab verişimiz gerek. Biz Müslümanlar bilən qəbləşkənimizdə mənşi sual əlbəttə uyğanadı. The question is like a test. Bu sualının oluşu acibməz. Bunge hər xil səbəblər var. Birincidən, şu sual orqalı, onlar bizlərini Müslümanlarga bugün münasabətimizini tekşirədi. Qur'an-ı Kerim gəsəsən, Masihiler Müslümanlarga en yakın buradarlar. Kur'an-ı Kerim Masihilerini Müslümanlarının dostu deyip ataydı. Kur'an-ı Kerim Müslümanlarını Masihilerini taklif kılışke ve şu bilen bir gelikte özleri Masihilerinin bayramları da iştirak geçişke undaydı. Gahda benim Müslüman buradarlarım Ramazan ayeti, Ramazan bayramıga yoki Kurban hayit bayramıga meni taklif qilishadi. Ve men için bu katta şaraf. Nimaga? Çünkü Kur'an-ı Kerim ularga shunday deb o'rgatadi. Meni yodimda Somaliyada xizmat qilganimizda bizning Mavlud bayramlarimizga, bizning Masihiy bayramlarimizga musulmonlar ko'p tashrif buyurgan. Çünkü Kur'an-ı Kerim bunu taqiqlamaydi. Shu bilan birgalikda Kur'an-ı Kerim Masihiylarni nafaqat musulmonlarning do'sti, balki shu bilan birgalikda ahli kitob deb ataydi. Lekin bu masihiylarni albatta tekshirish kerak. Tekshirishdan maqsad bu masihiylarning yuragini, qalbini tekshirish. Qanday qilib tekshiriladi? Ularni tekshirish uchun Qur'oni Karimdan oyatlar o'qiladi. Agar tiz cho'kib, xursand bo'lib, Xudoga shukr deb aytsa, demak bu odamning yuragi to'g'ri, Qur'oni Karimni kalom deb, Xudoning so'zi deb qabul qilsa, bu holda demak bu odamning yuragi to'g'ri. Agar bu odam Qur'oni Karimni haqiqat deb bilmasa, demak bu odamning yuragi to'g'ri emas. Buyuk Britaniyada yodimda musulmon birodarlarimiz bilan suhbat qilganimizda men musulmonlarga qarata shunday dedim. Qur'on sizlarga aytyapti. Sizlar menga savol berishlaring kerak. Men ahli kitobman. So'ranglar mendan dedim. O'shanda mening raqibim menga qarab, albatta shu bilan birgalikda Qur'oni Karim meni masihiylar bilan ehtiyot bo'lishimizni so'rayapti dedi. Mana shu, demak, musulmonlar shunday qilib sizlarni tekshiradi. Shunday qilib musulmonlar sizlarni tekshirishi mumkin. Muhammad alayhissalom kim? Qur'oni Karim haqida nima deb o'ylaysiz deb tekshirishlari mumkin. Kelinglar, endi birgalikda ikki kishi, ikki kishidan kichik guruhlarga bo'linamiz va mana shu savolga javob berishga harakat qilamiz. Tasavvur qiling, men musulmon imomman. Va sizlar men bilan birga suhbat qilasizlar va sizlar hozir masjiddasizlar va bugun sizlar hammalaring tasavvur qilinglar masjidga keldilar. Hozirgi men sizlarga Muhammad alayhissalom haqida xabar berdim, Qur'oni Karim haqida, uning muqaddasligi haqida gapirdim, u Xudodan tushgani haqida sizlarga gapirdim. Men imomman, lekin sizlarni masihiy birodarlarimiz deb qabul qildim. Sizlar hammadan ham ko'proq, boshqa dinlardan ko'proq musulmonlarga yaqinsizlar va sizlarga savol beryapman. Sizlar uchun Qur'oni Karim qanday va Muhammad alayhissalom kim? Bu savolga qanday javob berasizlar? Kelinglar, ikki kishilik guruhlarga bo'linamiz. Kechirasiz, ayollarni masjidga qo'yadimi? Albatta, bu yerda qanaqa masjid bo'lishiga bog'liq. To'g'ri, qayerlardadir ayollarni alohida joy qo'ygan, alohida joylashtiriladi. Lekin masihiylar o'zini ayollari bilan birgalikda kelsa, ayollari bilan birgalikda kelsa, ularni birgalikda masjidga qo'yishadi. Agar masalan bu liberal masjidlardan biri bo'lsa, asosan Amerika Qo'shma Shtatlarida bunga bemalol qarashadi. Masalan, menga hech qachon qarshilik qilishmagan, o'zim bilan birga ayolim bilan birga masjidga kirishimga. Amerika Qo'shma Shtatlarida ayollar hattoki imomlarga savol berib, mana shunday suhbatlarda ishtirok etishim mumkin, lekin bu hamma joyda bunday degani emas. Men o'ylayman, agar sizlar Rossiyada bironta masjidga bormoqchi bo'lsangiz, sizlarga qarshilik qilmasa kerak. Demak, siz ikkalangiz, bitta guruh bo'lasiz, siz ikkalangiz yana bitta guruh bo'lasizlar. Olga, siz ikkalangiz bitta guruh bo'lasiz. Sizlarga bir necha daqiqa beraman. Muhammad alayhissalom kim va Qur'oni Karim qanday kitob? Shunday qilib, men imom Davidman. Men sizlarning javoblaringizni kutaman. Albatta, masjidda sizlarga bunchalik ko'p vaqt berilmaydi. Siz birdan javob berishingiz kerak. Marhamat, kim tayyor bo'lsa, marhamat, birdan javob berishi mumkin. Shunday qilib, tasavvur qiling, men imom David, sizlar esa masjidga
kelgan mehmonsizlar. Men bilaman sizlar masihiysizlar va men sizlarga savol beryapman. Sizlar uchun, sizlar uchun Muhammad alayhissalom kim? Qur'oni Karim qanday kitob? Men sizlar tekshiryapman, yuraklaring to'g'rimi yoki noto'g'ri yurakmi? Eng birinchi mana bu ayol kishidan soraymiz. Albatta bu yerda biz juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak va musulmon birodarlarimizni haqorat qilmasdan, xafa qilmasdan, musulmon birodarlarimizni xafa qilmasligimiz kerak. Chunki Qur'oni Karim ham o'zing birodaringni hurmat qil deyapti, Injili Sharifda ham o'z birodaringni o'zing kabi sev deyapti. Albatta bu javobimdan imom qoniqmasligi mumkin, lekin men shunday javob bergan bo'lardim. Marhamat. Men uchun Muhammad alayhissalom bu payg'ambar va shu bilan birgalikda Qur'oni Karim bu ruhiy kitob. Albatta bu savolga javob berish juda ham qiyin, chunki buning oqibati har xil bo'lishi mumkin, asosan sen ularning masjidida turganingda. Mening javobim shunday bo'lgan bo'lardi. Xudo hammani teng yaratgan. Bizlar musulmon birodarlarimizni hurmat qilishimiz kerak. Albatta birodar deb aytsa bo'ladimi, yo'qmi bu yerda? Umuman musulmonlarni hurmat qilishimiz kerak. Albatta yaxshiki, albatta yaxshi. Qur'oni Karim Somas haqida yozgan. Lekin Muhammad alayhissalom haqida bir narsa deyishim qiyin. Men bu yerda qo'rqaman bir xato qilishga. Meni javobim shunday bo'lardi. Men uchun Muhammad alayhissalom juda ham ochiq inson bo'lgan. Uning yuragi butunlay Xudodan qo'rqishga, Xudoga bo'ysunishga bag'ishlangan bo'lgan. U juda ham yagona Xudoni xursand qilishga, yagona Xudoga bo'ysunishga harakat qilgan. Va Qur'oni Karim uning Xudo haqidagi tushunchalarini o'z aksiga o'zida aks ettirgan. Va Qur'oni Karim uning qanday qilib Xudoga bo'ysunish haqidagi fikrlarni o'zida aks ettirgan. Marhamat, siz qanday javob bergan bo'lardingiz? Men bu yerda ikkita narsani aytgan bo'lardim. Agar siz muqaddas kitob, Tavrot, Injil va Zaburlarga e'tiqod qiladigan bo'lsangiz va Qur'on Karimdagi hamma narsalar boshqa payg'ambarlar bilan mos kelishi kerak. Xudo hech qachon bitta xalqqa bitta haqiqatni ikkinchi xalqqa boshqa haqiqatni ochmaydi. Xudoda haqiqat bitta va Xudoning so'zi, Xudoning kalomi bu ajralmas narsa va uni butunligicha qabul qilish kerak. Muhammad alayhissalomga keladigan bo'lsak, sizlar musulmonlar Muhammad alayhissalomni payg'ambar deb bilasizlar. Har qanday inson agar Xudoning kalomini gapirsa, u payg'ambardir. Albatta, u gapirgan hamma gaplar payg'ambarlik so'zlari emas, lekin u albatta payg'ambar bo'lgan, chunki Xudo haqida gapirgan. U gapirgan narsalardan ko'p narsalar Xudo haqida bo'lgan. Albatta, u qachonki Xudo haqida gapirgan paytda u payg'ambar. Muhammad alayhissalom men uchun payg'ambar. So it's a very serious question. It's a question, frankly, that I welcome. I welcome that question. And all the holy writings of God. Va musulmonlar uchun Qur'on Karim bu eng yuqori hokimiyatga ega bo'lgan narsa. Men sizlarga yana bir savol bermoqchiman. Sizlar uchun Qur'on Karim. Where God promises haqiqat that a son born to the woman eng yuqori haqiqat va ikkinchi savolim Muhammad alayhissalom payg'ambarlarning You go on through the Torah and the prophetic writings, there's this anticipation that a day will come when the Messiah will come. And he is the Savior.
Ve menden Müslümanlar şu savolda berip sorganlari da katta xursandchilik bilan javob beraman. Men bu savolga javob berishdan juda ham baxtliman va musulmonlar menga hamisha bu savolni juda ham ko'p berishadi. Men juda ham xursandman chunki bu savol menga ularga xushxabar aytish uchun eshikni ochadi. Men musulmonlarga shunday javob beraman. Meni hayotim muqaddas kitoblarga, Injil, Tavrot, Zabur ga asoslangan. Va u berayotgan va mana shu muqaddas kitoblarning guvohliklariga asoslangan. Va mana shu hamma muqaddas kitoblar Iso Masih najotkor kelishi haqida guvohlik beradi. Masih kelib butun insoniyatni gunohini o'z bo'yniga olib, insoniyatni qullikdan ozod qiladi. Deb bütün muqaddas kitoblar guvohlik beradi. Bu guvohlikni birinchi bo'lib Xudo Odam ota va momo Havoga Eden bog'ida va'da berdi. Ayolning urug'i yomonlikka nuqta qo'yadi va ayolning urug'i shaytonni ustidan g'olib keladi. Har qanday buyuk ishlar kichik qurbonlikdan boshlanadi. 5 baliq bilan 5000 kishini to'yg'izish mumkin. Bizning loyihamizni ibodat va moddiy qo'llab-quvvatlang. Qolgan ma'lumotlar www.tvseminariya.com saytida. To'g'ri. Masih kelishi haqida ko'p marta yozadi. U najotkor bo'ladi va Iso Masih bizning sajdagohimiz. Men o'zimni hayotimni Iso Masihga bog'ishlaganman va Iso Masih men uchun butun hayotimni va butun borliqning markazidir. Qur'oni Karim va Muhammad alayhi salomga keladigan bo'lsak, bu savolga men emas, sizlar javob berishlaring kerak. Men uchun eng muhim narsa Qur'oni Karim va boshqa kitoblar agar Iso Masihning butun borliqning markazi deb tan olsa, men bu kitoblarga e'tiqod qilaman. Shunday qilib Iso Masih haqiqiy dunyoning qutqaruvchisi, najotkori va xaloskoridir. O'zining xizmatini u Makkada boshlaydi. U juda ham ko'p xudoliklarga qarshi bo'lgan, budlarga sig'inganlardan hazar qilgan. Men ham budga sig'inganlarni yoqtirmayman. Biz hamma masihiylar ko'p xudolardan va shu bilan birgalikda budlarga sig'inishdan qarshimiz. And for me, I'm not the judge Muhammad alayhissalom haqiqat bo'lishi uchun harakat qilgan. Biz ham masihiylar haqiqat bo'lishini xohlaymiz. And I believe that the Muhammad alayhissalom yoshligidan otasiz onasiz qolgan va Xudo unga g'amxo'rlik qilgan. Qur'on Karim insonning haq huquqini, insonning tengligini yuqoriga ko'taradi. Va men bu bilan roziman. Bular men uchun juda ham muhim fikrlar. Qur'oni Karimda juda ham ko'p fikrlar bor. Yaxshi fikrlar bor. Va biz masihiylar bu fikrlarga qo'shilamiz. Qur'oni Karim Iso Masih haqida gapiradi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Iso Masih boqira qizdan tug'ildi. Iso Masih Xudoning ruhi. Shunday qilib Qur'oni Karimda juda ham ko'p men qo'shiladigan fikrlar bor. Men uchun eng muhim Iso Masih. Eng avvalo men Iso Masihga hayotimni bag'ishlaganman. Men uchun Iso Masih eng yuqori hukmdor. Iso Masih men uchun me'yor. An orphan boy that God cared for and the court is committed to right to justice and to human rights commitments, you see. All of that I am yozilgan maktubning birinchi bobi, birinchi oyatda shunday yozilgan. There is much in the Quran which as Christians we embrace. Ibroniylarga atalgan nomada shunday boshlanadi.
Xudo qadimda bir necha marta turli tarzda payg'ambarlar orqali ota bobolarimizga gapirgan edi. Oxirgi kunlarda esa u bizga o'z o'g'li orqali gapirdi. Xudo koinotni o'g'li orqali yaratgan va uni borliqning vorisi qilib tayin etgan. O'g'il Xudo ulug'vorligining inkosidir. Xudo borliqning aniq suratidir. U o'zining qudratli kalomi bilan koinotni asraydi. Gunohlarimizni yuvilishi uchun imkon yaratgandan so'ng u samoda Hazrati Oliyning o'ng tomonida o'tirdi. The sun is the radiance of God's glory and the exact representation of His glory. Sustaining all things by His powerful word. After He had provided purification for sin, He sat down at the right hand of the Majesty on high. So He became as much superior to the angels as the name He has inherited is superior to them. That the prophets are preparation for the coming of Messiah. He is the center. That's what we confess of the gospel. So thank you for the Rahmat question. It's an excellent question. And I appreciate that you have asked me that question.